Mijozimiz o'zlari kelib tasbehimizni olib ketyaptilar, videoga tushib bermayman dedilar. Ko'rishinglar mumkin. Yangi, qani, bitta shuni ham ko'rsatib, aka. Jut modelimizdan qilib berganmiz. Bu kaloriyalarni o'lchaydi, qadamingizni o'lchaydi, tasbeh tushirsangiz bo'ladi, 5 vaqt namoz vaqtini eslatib turadi. Xudo xohlasa, zo'r narsa, yaxshi kunlarga ishlatgan, aka. Bizada yana bitta yengillik bor. O'sha maxsus носки larimiz kelgan, tahorat ushiydi, zax o'tkazmaydi, suv o'tkazmaydi o'zidan, juda zo'r narsa. 36dan 43gacha bo'lgan размер lari bor. Bunimizdan narxi 450 000 so'mdan chiqyapti. Xudo xohlasa, juda zo'r narsa. O'zimga ham bitta olganman. Qali, aka, mana keyslari bor ichida. Ko'rishinglar mumkin. Zo'r ekan, aka. O'zi anchadan beri kuzatardim. Ko'p joydan arzon ekan, lekin sizlarniki. Keysidan o'zidan zaryadka ham oladi, bu iPodsga o'xshab. Ha, o'zi zaryadka qiladi. И uch xil размер chiqadi ichidan. Shu 18, 20, 22 универсальный hisoblanadi bu modelimiz. Yengisi, eng oxirgi chiqqani. Uyinglarga ham bering bo'lsa, aka. Женский rog'i bo'lsa, aka. Uydagi xohlasangiz, mana bundan bor. 250 000 so'm chiqadi. Pushti rangi, shu ayollarga moslangan. Buni ham ichidan uch xil rangi chiqadi o'zidan. Uch xil размер i degani shu 18, 20, 22. Bemalol alishtirib taqib ko'rishadi. Buni 400 000 so'm, buni 250 000 so'm qilib beramiz, aka. Xudo xohlasa. Bo'ldi, aka. Xudo xohlasa, maza qilib ishlatamiz. Sog'liqqa sherik bo'lasizlar sizlar ham. Xudo xohlasa. Kimgadir agar shunaqa ayqibli zikring mahsulotlari kerak bo'lsa, bizga bemalol murojaat qilaverasizlar. Chiroyli qilib yetkazib berib, xohlasanglar o'zinglar ham olib ketsanglar bo'ladi.